Yo, bolalar, barchangizga assalomu alaykum. Obunachilar, sizlar bilan men Shakillar Rus bolalar. Bugungi videoda men Kinverse bilan o'ynayman, ya'ni klassikni mana shunday qo'yamiz. Bu degani pichoq bilan o'ynaymiz. Bunda House to'g'ri o'ynaymiz. House'da shunaqa kulgili bo'ladi. Undan oldin videoga like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Bolalar, undan oldin men terrorist bo'lib olishim kerak. Bek terrorist, qizillar. Sal chekara qo'yib qo'yamiz. Go, bolalar. Ozgincha ko'rinmayapti, chunki tashqarida o'lyapman. Ya'ni quyoshda bitta-bitta kelish ko'rmay qolaman. Xo'sh. Ketishyapti. Halichalikda 3 bo'lyapman videoda. Videoga like bosinglar. Bir voy 52 qoljon. Ana shuni klonni olish kerak-da. Zo'r. Aka, qochma. Qochma, qochma, qochma egli. Qochma egli. Opa, bir yer ketdi. Mana uni, voy, qurol pachoq ekan u. Nima keragi bor ey menga qurol? Orqadan kelmayaptimi? Qorong'ular orqa. Yo'q, birga bir qolibmiz. Meni jonim yo'q, uniki joni bilmadim. Ona. Ketdi bolalar, qani? Yaxshi, bolalar. Qurol meniki bilan bir xil ekan, mayli. Bolalar, 3700 ga sira qurol beramkin desam, yo'q. Bu qurol berar ekan, qani ketdi u. O'ldirishga harakat qilamiz. Bitta yo'q, xo'sh, men odamda men qochish taktikam bor. Agar bitta kelishmasa, mana qilib qochib ketaman. Lekin tutib olishadi. Uyga, voy, dod, nechta man qurshab olishdi meni. Hozir rejimdek men yerdan qochib ketamiz, ko'chaga chiqib olamiz, ketdi. Yo'q, ketdi. O'ldirib qo'ydi. Bola, reja o'xshamay qoldi, tepaga chiqolmadim. Ну, mayli, videoga like bosib, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Bu so'zlar hamma narsa qiladi. Boshdan boshlaymiz. Wi-Fi o'chiq va Wi-Fi o'chiq. Qarindoshimnikidan video olyapman. Chunki hozir ertalab kech payt bo'lganda qo'yaman. Sal kech payt montaj qilaman. Ertalab qo'ymayman. Sal salqinroq bo'lsam yotib olaman. Oba, qanchalikda uchi tebratib qo'yay qanchalikda. Hop, bunday bo'ldi, ketdi. Ey, bitta qoldi, bitta qoldi. Yoyamiz. Orqadan kelib qolmasa yoyamiz. Orqada ekansiz, брат. Orqadan kelib qolishmasa yoyamiz. Men boshim aylanib ketdi, bekor anaqa qilibman. Kontrol i. O, qurol nima ekan? Men o'ldirmadim, mana o'ldirdi. Mana shu. Zo'r bo'ladi. Bitta bitta kelish, xo'sh. O, Hunter. Yo'qot. Oy, ulgurib qoldik. Ulgurib qoldik. Bitta sanchib qo'ysa men ketardim, paytimga sanchsam. Men hozir qochmayman. Kutaman, chunki 5 tamiz kelishadi hamashiga oxiri. Ey, manalar qaranglar, ey. Hozir hamma sanchilganda video yoqaman. Negir ketmayapti, negir ketmayapti. Bo'l. Bular. Yo-ma-yo, to'rtta qo'y. Yo-ma-yo, bulari. Yo-ma-yo, ikkita qo'y. Yo, what the fuck? Endi nima qilamiz? U yaxshi, bittasi mashina ham o'ldir. Yaxshi, bolalar. Yaxshi, чётко. U dohrinasini o'ldirib yuborishdi. I, tushib qoldi pastga. Op, kelmayaptimi? Kibritishga. I, nimaga yuragi yoqib qo'ydi, men yoqqa o'tib ketdi. No, mayli. Opa ya. Qurol qanaqa ekan buni? Ha, menda ekan qurol pachoq. Baribir pachoq. Nimadan? Ya, bu o'zimniki. Nima qachib qoldim, братишка? Men tualetga tushamadingmi? Yo'q, iching qatib qoldim. Bilmadim. Xo'sh, bola, bilmadik. Bo'ldi, o'lishdi hammasi. Bola. Bola, biz короче bitta o'lib turib 3 ta kill qilibmiz. Bu yoqdan kelsak. Yo, assalomu alaykum. Akajonim. O'ldirib qo'yadi hozir o'ldiradi meni. Bolalar. Hozir o'ldirib qo'yadi, nima qilsam ekan? O'lsam ekan? Hozir nima qilsa bo'lar ekan? Tushunamiz. Mayli. O'l. Ha, bila Hunter qurol qanaqa ekan Hunterda? Ano mayli. U biz bilan bir xil ekan, lekin orqadan kelib qolishga yo'qda. Bolalar, tasodif tufayli menga obuna bo'lmagan bo'lsalar, shunday obuna tugmachasini yoqib qo'yinglar. Obuna bo'lsalar, men kattagina minnatdor bo'lardim o'zlaridan. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana hozir boramiz. Orqadan kelib qolmasa bo'lishdi bular. Bir ikki marta mashinadan, ay, mashinadan ham tusholmayman, ey. Nima degan gap bu? Mashinadan ham tusholmasan, ey. Bo'ldi, bo'ldi, tugashdi. Bitta 10 000 bilan albatta. Xo'sh, bola, 8000 ekan, 10 000 ga yangi manaka uzun qilichdan olamiz. И xo'sh, bolalar, qochdik. Ha, o'ldirsa ham mayli. Va sanchib oladi. Bitta sanchishda ketamiz. Qochdik, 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 yo, qochdik. Ancha sekin yuryapti. Qurtchiga sakraymiz. Yaxshi ulgurdik a? Da, ayni muddao ulguribmiz. Mana sota ko'zim qaranglar. Ma basharingga uray seni. Bo'xmiya. Ну mayli. Kelish, kelish, kelish. Qayta surib yuborsak ekan. Voy, mazga o'lib qolishding a. Voy. Kevrichga. Ko'y gaping bormidi? Sen po'xta ham yilolmaysan. Men ey, qora qilishdi, ma qora qilishdi. Bolalar. Xo'sh, hali ham kechmayapti. Men ikkita qolibmiz. Agar men o'lmasam, oz bolalar. Короче, kutish kerak-da. Bolalar, o'lsam video tugataman. Bari o'laman qancha qochganim bilan. Uzoq qocha olmayman men. Dravopoyi vaqt tugadi. Bari o'ldirishdi. Endi bolalar, video tugataman dedim. O'g'il bolamanmi? Men o'g'il bola so'zimda qolaman, video tugatmayman. Bunday turib, bunday chiqib olamiz. Xo'sh, qayerda ekan qo'yganlar? Bittasini o'ldirib ketishibdi o'zi. O qilich, o, qo'y kululaklar qilich. Mashina men nomlaganman-da, kululaklar qilich mana. Masalan, mana aka, sen kululak qilib qo'yaman, ey. Ey, maka, maka. Voy, xo'ramdan. O'ldirib bo'lishdi bola. Bola bitta oson achish kerak vashida. Avvalgi bunaqa 8 minut 30 sekundlik videoyim o'ziyam просмотр tepada chiqib turibdi. 1600 ta просмотр. Shunaqa hayron qoldim bolalar. Bunaqa просмотр lar uchun albatta kattakon sizlarga rahmat bolalar. Bolalar, короче, bolalar, mashinada yursam video tugataman. Короче, opam marjana olib kelgan ekan, men marjani ochaman desam o'ldirib qo'yib ketishdi bolalar. Bo'pti, men marjaniyman bola, bo'pti. Bola, barcha barchangizga xayr omadchilar, sizlar bilan Shakila Ruz bo'ldi. Keyingi videolargacha xayr, let's go. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Bo'lmasam xayr. Ну, bola, menga shart berishni ham esdan chiqarishni albatta unutmanglar. Bemalol shartlar berasizlar. Men botlarga ama odam bilan o'ynang desalar, bir narsa ilojini topib qachon bo'lsa ham odam bilan o'ynashga harakat qilaman. Shuning uchun bola, videoga like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Bo'lmasam sizlar bilan Shakila Ruz bo'ldi. Barcha barchangizga xayr. Like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.